Qani, bitta oching, oching, qilay. Menmi? Qani, qani? Voy, shu. Salom, men jinman, men dunyodagi eng kelishgan yigitman, bilasanmi? Qaysi aybim uchun bu yerdaman? Ha. Ah, yana boshlandi. Meni mushaklarim bor, kuchim ko'p. Xudoyim. Bunaqasidan. Iltimos, faqat hozir emas. Ey Xudoyim, boshqa qila olmayman. Voy, Jimin. Jimin. Achim, achim. Qanday his qilyapsan? O'zingni qanday his qilyapsan? Chunki kecha nechta shashlik yedim. Bilasizmi, men kecha nima yedim? Yo'q, nima yedingiz? Men kecha onamdan shapaloq yedim. Lekin og'rimadi. Chunki men bezman. Shopping qilish yoqtiraman. Ey Xudoyim. Har qayoqqa boraman, shopping qilaman. Iltimos, uni to'xtatinglar.